Mana bu mashinani qaranglar. Bizada Anoshka Kia Kabishni qayerdan oldi, qaysi puliga oldi deb muhokama qilib yurgan bir paytida xitoyliklar o'sha mana bunaqa mashinalarni ishlab chiqarayotgan bo'pti, qaranglar. Lamborghinimi desam, Apollonmi, nima model bu? Men umrimda ko'rmaganman. Elektrmi, benzinmi? Pastligini qaranglar mashinani. Aysil skalatga ketdi bitta mana shu. Bu menimcha Xitoy bo'lsa kerak bu ham. Gap yo'q, bor-ku lekin. Yorib dizaynda. Ferrari nima endi desak bo'ladi. Aston Martin deymizmi? Xullas, mashinani egasi mabodo ko'rib qolsa videomda rozi bo'lasiz. Mana shu mashinangizni videoga oldim, ko'rdim, haqiqatan chiroyli, zo'r mashina ekan. Mabodo ochib bersangiz, ma'lumotlar bilan tanishib, obzor qilib, obunachilarimizga ko'rsatamiz agar rozi bo'lsangiz. Kimning mashinasi bu? Sizlar ko'rganmisizlar? Nima model? Qancha yuradi? Ma'lumotni bilsanglar kommentariyada yozib qo'yinglar. Meni tekshirishga vaqtim bo'lmadi.